Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, davlat xavfsizlik xizmati, bojxona boshqarmasi hamda Mirobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbir davomida katta miqdorda kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni olib yurgan 2 nafar shaxs qo'lga olindi. Oqibat tadbir davomida o'sha xodim tomonidan ushlandi. Polisiya ishtirokida ko'rilganda o'tgan o'sha 1606 ta dori chiqdi, oq qizil kapsulali hamda 100 dona moddasi chiqdi. Muqaddam ham jinoyat kodeksining 251-1 moddasi, ya'ni kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish bilan jazoga hukm etilgan shaxs o'tgan vaqt davomida tuzalish yo'lidan adashdi. Bu safar esa u yolg'iz o'zi emas, tezkor tadbir davomida uning sherigi ham mazkur ish doirasida tergovga jalb etildi. Muqaddam sudlanganmi? Olish maqsadda Bodiga borganman. Pulini u yoq Toshkentga keyin kelishamiz degan holatda olgan edik. Shu Telegramdan chiqadigan bo'lgan telefon qilib. Uni ishonchiga kirib, meni azincha narsa so'rab, u meni ko'proq berib turar, keyin kelishamiz degan maqsadda ko'p olganman-da. 4-5 ta listni pochkaga ber, yo'q deganimda, mana shunaqa kechirishlarini so'rayman. Ushbu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini poytaxt hududiga olib kirishga bo'lgan urinish to'xtatib qolindi. O'z nafsiga qul, qing'ir yo'llar ortidan ersa-da, mo'may daromad olishni ko'zlagan shaxslar o'z maqsadlariga yeta olmadi. Ishimni tugatib qaytayotganimda og'aynim Murod Farg'onaga borib kelamiz deb taklif qildi. Keyin yo'lga chiqish taratidini ko'rdik. 15 minut, 20 minut o'tirgandan keyin unga kaset rasm tushib keldi. O'sha yerdan borib oldi Murod og'aynim. Yo'lning narigi betiga o'tdik. Shu yo'llarga beti o'tgandan keyin ichidan dori oldi, 3 dona. O'ziga 2 dona oldi, menga 1 dona oldi. Ko'p o'tursin deb avtomashinada gaplashdik Toshkentgacha. Toshkentga kirib keldik. Mashinadan 10 metr, 15 metr uzoqlashganda formada xodimlar yugurib keldi. Afsusda men ota-onamni yuzini yerga qaratdim. O'zim ham sharmanda bo'ldim mahallada. O'tdim. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi asosida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Eslatib o'tamiz, ayni modda asosida sudlangan shaxslarga nisbatan sud tomonidan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin.